Assalamu alaikum azizler. Bugün sizlerden gastrik kasalligi hakkında gaplashib o'tamiz. Gastrik kasalligi oshqozonning shilliq qavatining yallig'lanishidan kechuvchi kasallik hisoblanadi. Gastrik kasalligining kechishiga ko'ra o'tchi gastrit va surunkali gastrit turlariga bo'linadi. Biz sizlardan asosiy yozib suhbatlashadigan mavzuyimiz o'tchi gastritlar haqida bo'ladi. Uning kelib chiqishi qanday holatlarda kelib chiqadi? Birinchi navbatda ovqatlanish tartibining buzilishi. Ovqat sifati, miqdorining yomonligi. Yotish oldidan ko'p miqdorda ovqat to'yib iste'mol qilish. Alkogol, spirtli ichimliklarni suiiste'mol qilish. Bundan tashqari ovqat mahsulotlari va sabunlarni saqlash gigiyenalarga rioya qilmagan holatda toksik infeksiyalar. Salmonella, shigellos, shunga o'xshagan infeksiyalarning kelib chiqishi. Dori preparatlarni palapartish, ochiq qoringa, yuqori dozalarda qabul qilish. Ya'ni astasaysan qissalar, kortikosteroidlar, yurak glikozidlari, shunga o'xshash preparatlarni. Kimyoviy moddalar, ya'ni kislotalar, ishqorlarni bilmagan holatda ichib qo'yish ham oshqozonning shilliq qavatini zararlanishiga olib keladi. Oshqozonning shilliq qavati zararlanganda qanday belgilar kuzatiladi? Birinchi navbatda ko'ngil aynishi. O't mahsulotlardan, ovqat mahsulotlaridan qusish. Bemorning umumiy holsizligi. Epigastriya sohada ovqat hazm bo'lmasligi belgisi. Qisning kuzatilishi va kuyishlar. Bemorning terim rangining oqarishi, tilning qarashi bilan qoplanishi. Og'izda, qizil o'ngashda, oshqozonda qusish holatining kuzatilishi bo'ladi sizda. Diagnoz qo'yishda ezofagogastro duodenoskopiya qilinadi, ya'ni zond yuritiladi va oshqozon qay darajada zararlanganda aniqlab olinadi. Davolashda o'sha zararlangan qay darajada zararlangan aniqlab olingandan keyin davolash muolajasiga o'tkaziladi. Davolash o'sha oshqozon shilliq qavatining zararlab turgan omili bartaraf etilgandan keyin undan keyin iliq suvda yoki moy chichak damlamasi va tozalovchi qutnalar qilinadi. Va shu qatorda tomir ichiga glyukoza eritmasi, osh tuzining fiziologik eritmasi va shunga o'xshash bemor ahvolini yaxshilovchi preparatlar qilinadi. Bemorning birinchi kunida ovqat mahsulotlarini, suvlarni cheklagan holatda buyuriladi. Ikkinchi kundan boshlab ko'p miqdorda suyuqliklar, achchiq bo'lmagan choy, namatak damlamalari ichish tavsiya qilinadi. Ovqat mahsulotlari: qaynatma sho'rvalar, yog'siz taomlar, sut mahsulotlari, ya'ni qaymoq, manniy va guruch bo'tqalari, shunga o'xshash taomlar, parhez taomlar buyuriladi. Gastritni oldini olishda albatta to'g'ri ovqatlanish ga rioya qilish tavsiya qilinadi. Ma'lumotim foydali bo'lganini ishlamas, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'lsangiz.